Assalomu alaykum obunachilar. Mana bugun sizlar bilan men Asliddin bo'laman. Bugun biz PUBG o'ynab video chiqaramiz. Mening yonimda Abdulaziz va Sherbek. Abdulaziz do'stim bo'ladi, Sherbek esa mening ukam bo'ladi. Biz bugun sizlarni ko'ngillaringni ko'taramiz degan umiddamiz. Biz bugun PUBGda arena xaritasini o'ynaymiz. Yu do'stlar, hammaga salom. Sizlar bilan men va do'stim Asliddin. Sizlar PUBGda arena zonasini o'ynab ko'rsatamiz. Gap aytganimizdek, like obuna ko'paysa videolar shunchalik ko'payib ketaveradi. Mana kim bitta jo'ram Abdulaziz durja tashidi menga. Ol. Mana oldim. Hali ikkalamizni ham akkauntimiz yangi. Shunday. Meniki ham yangi. Mana bunga durja tashidim. Hozir Sherbek ukamiz kirgandan keyin arena o'ynaymiz. Sherbek ukam kiribdi mana. Endi arena o'ynaymiz. Mana do'stlar, arena zonasini ham qo'yib oldik. Qani bo'lmasam, bismillahirrohmanirrohim boshladik. Arena meni o'chirib Go! Uzr. Yuklab olishingiz. Biz seni kutamiz. Qaysi arena? Bugun biz Xudo xohlasa yutamiz degan umiddamiz. Bir emas, ikkita o'yin arena o'ynab ko'rsatib beramiz. Men sizlarga mard bo'lib ko'p odam o'ldirishga harakat qilaman akalar, do'stlar. Davay, go, like, Obuna bo'ling. Like'ni ayamaysizlar degan umiddamiz. Davay. Bosinglar to'xtamasdan. Mani kiyimim ko'rinmayaptimi sizlarga? E'tibor bermaysizlar obunachilar, kiyimim ko'p bo'lsa ham ko'rinmayapti bu do'stimga. Menga ko'rinyapti. Like'larni ayamasdan bosamiz degan, bosasizlar degan umiddamiz. Jalka emas. Hozir do'st mana tashlaysiz. Asliddin 778, bu ham mening akkauntim edi. Hozir buni Sherbek ukam o'ynayapti. Men esa o'zimning yangi akkauntim Real Sira 2012 da o'ynab qo'yapman. Hozir bu Boshladik. Boshladik mana yuklab oldi Asliddin 778. Davay, Xudo xohlasa yutamiz degan umiddamiz. Mikrofonlarni o'chirib qo'ydi. Mikrofon, anavi mediumlarning hammasini nol qilib qo'ydi. Hammasi. Mana komandamizda ularda eng kuchlisi 38, bizlar desa do'stimiz 26, Sherbek ukamiz. 15 meniki. Endi Hech nima narsa qilish bo'lmaydi. kerak? Aslida do'stimizniki 26 ekan. Uzr akalar, adashibmiz do'stlar. Bularni Yaqinda yutamiz premium degan kes kelsa umiddamiz. Open kes qilib ko'rsatamiz akalar. UC tashlatib akkauntimizni kuchaytiramiz. Endi nima qilish Men Sizlarga- UC tashlata olmayman, lekin men sizlarga premium kes ochib ko'rsatib beraman. Qani men o'yinni Oxana, boshladik. bismillahirrohmanirrohim. Ketdik. Go! Go! Ketdik. Ketdik. Davay bolalar. Yutamiz biz. PUBG unchalik o'ynolmayman. Mani akkauntim o'zimniki emas, shunga sal bir O'zimning narigi akkauntim leveli salkam 40 bo'lib turadi. Mening akkauntim hali yotibdi. Vah, meni orqadan urdi. Chidasalaring. O'ynaylik bolalar, comeback qilaylik Real Madridga o'xshab. Urdim sizlarnikini. Ketdi, davay, davay. Da Skarel miltig'imizni oldik. Davay, davay, davay. Bu Abdulaziz do'stimiz PUBG'ni anchadan beri o'ynaydi. Anchadan beri emas, endi 2 oy bo'lib qoldi. Bu akkauntimni ochganimga kecha bo'ldi. Kecha bu akkauntni ochdim, to'g'risini aytaman. Hali nima foyda topaman do'stlar. Men hali unchalik o'ynolmayman. Bu Mana yutqaziryapmiz 7-14 ga. Ham mayli, hech narsa qilmaydi. Bizlar nima ketadi? O'ynaylar, o'ynaylar, o'yna Sherbek uka. Biz ham harakat qilyapmiz. 9-17. Voy, umuman qo'lim kelishmay qoldi. O'zimning narigi akkauntimda normal o'ynardim. Hozir qandaydir bu akkauntimda sizlardan uyalyapmanmi? Kilchoparlar ham dushmanlarimiz kuchliroq. Sizlardan uyalyapmanmi? Nimadir o'ynolmayapman. Urdim, urdim. Xudo xohlasa narigi kuchli akkauntimda sizlarga o'ynab ko'rsataman. Ur, ur, uchinchi ur. Mana uni uringlar, mana to'rtinchi ur. Hammaga borib ketdi. Yutqazamiz bolalar. Yo'q, mendan kamlik ko'rasizlar. Arzularim yaxshi emasda. Iye, bittasini o'ldirdim. 12, 20, day 10 ta shot bolalar, davay. Davay. Men bitta o'ldiribman. Bizga Dima otdi. Shuning uchun Mana menga ham granat otdi g'irchilar. Mayli, nima ham derdik? 21 34. 35. Bu krisalar uryapti. Keyingi o'yinda va'da beramiz yutishga. Mana Yonimizdan keldi. Watch out! 22 38 22. Qotyapti yomon. Yomon qotyapti-da, ping bo'lmayapti. Mayli, keyingi o'yinda yutib berishga harakat qilamiz. Hali o'yin bor. Kechirasizlar. Ular kuchli bo'lib qoldi. Ham biz o'zimizni akkauntimizdan biror Yangi akkaunt ochdik. O'zimizni yangi akkauntimizda o'ynab turdik. Shuning uchun hali unda оружие yaxshi ochilmagan. Shunday. Shuning uchun o'ynolmay qoldik. Endi kechirasizlar degan umiddamiz. Yana o'sha bosamizmi birazgina? To'xtanglar. Endi boshamiz. Endi bosinglar hammalaring. Men bosdim. Boshida. Mana shu o'yinda yutib beramiz akalar. Sizlar Botlarga uchun. tushmasa. Ulardan 39 31 20 29. Yutqazamiz. Aslida do'stimizning leveli 27. Yaxshi, sakchi. 10. Ha, bu narigi akkauntim Hala Madrid Sila durga tashlab qo'yinglar. 54. Men narigi akkauntim Fiskal Barsa, u Maniki, maniki. uning leveli 37. Bo'ldi, davay boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Durga tashib qo'ysalaring bir davr o'ynab ko'raveramiz. Mana comeback ko'rasizlar mendan. Asliddin do'stimiz uchun. Boshladik. Let's go. Shut bermay, ha bolalar, kelishib, Davay. urushmay. Yaxshi narsalarni yutishimiz mumkin. Malades, yutdik mana o'zi birinchisini o'ldirdim. Bitta shot oldik. Ikkinchisini ham. Yaxshi, yaxshi. Mashina turaveraylik. Yaxshi. Haros 5-0 akalar. Qaytinglar bazalaringga, bazalaringga. Bazalaringga qaytinglar. Mana akalar 7-1 ga yutib qo'yganmiz. Aytdik-ku biz sizlarga comeback bilan qaytamiz deb. 7-3 bo'lsa ham bo'lmay qolyapti. Vah, urib ketdi. Kelinglar bolalar. Boryapman. 8-4 mana mendan endi comeback ko'rasizlar. Pistoletim ham yo'q hattoki. Oh, yomon pinim qotib, pin bo'lmayapti. Akalar endi kechirasizlar. Bo'lmay qolyapti-da, o'ynolmayapman-da. Pin vashi akalar. Mana pin yaxshi. Miltiq bitta yo'qda. Hammasi bo'lmadi. Ha, Mana bitta. comeback-ku 11-7 ku bolalar yutyapmiz. Obuna bo'ling, like bosing. Mana shuni desa keyin o'yinga o'ynayveramiz sizlar uchun. Faqat shart like bosasizlar. Voh, tepadagini urdim. Men urdim. Do'stlar. Mana uringlar, mana uni. 15-9 yutyapmiz. Voy, bilet granat otib ketdi. Mana urdik bo'ldi. Qasos so'zlari. Qayishga so'ydi. Bola, давай. 28 15 yutib olyapti. 29 o'zim qilib berdim. Mana o'zim. Aka, mana xabar kelib qoldi, shuning uchun otolmay qoldim. Ikkinchi kim? Ikkinchi man do'stlar. To'rtinchiga подписка. O, ikki kishlashdi. Va urdi qarang, 36 21 давай давай bo'ldi. 21 ta kill qilibman. 37 21 давай. O'qib tugab qoldi. Ukajon yutyapmiz ukajonim. 37 21. Tushib qoldim. Lekin ko'rdim, ikki golga ketgan payti. Urdim 39 bitta gol. 4 ta kill qilgansan, nechta kill qilding? Ukachalar, tabriklaylar. Mana biz yutdik. Endi yutganimiz uchun laykni ayamaysizlar degan umiddamiz. Xayr, obunachilar. Mana bizning Abdulaziz do'stimiz birinchi o'rinni oldi. 24 ta kill bilan. Biz ularni yutdik. Sog' bo'lasizlar, obunachilar. Yana boshqasini qilamiz. Lik qilamiz. Keyingi safar qilamiz. Lik bo'lsa, menga ber.